Buyuk insonlar izidan ergashish, ularga munosib bo'lish istagi insonni barkamollik sari yetaklashi rost. Uchquduq tumanidagi madaniyat uyi bu gal Hazrat Nizomiddin Mir Alisher Navoiy ijodiga, uning ibratiga ixlosmand yoshlar va turfa yoshdagi insonlar bilan gavjum. Boisi ulug' mutafakkir tavalludining 580 yilligi munosabati bilan tantanali ma'rifiy tadbirda qator loyihalar ko'zda tutilgan. Shulardan biri tuman hokimi tashabbusi bilan e'lon qilingan Navoiy asarlari shaydosi ma'rifiy tanlovining g'oliblari taqdirlash bo'lib, mazkur tanlovning ahamiyatli jihati unda Alisher Navoiy asarlarini sevib o'qiydigan turli yoshdagi ixlosmandlarning ishtiroki ko'zda tutilgan edi. Alisher Navoiy o'z asarlarida yoshlikning eng asosiy imkoniyati ilm olish ekanligini ta'kidlaydi va o'zi ham har bir aytgan haqiqatiga sodiq, munosib bo'lgan. Tadbir jarayonida uchquduqlik bir guruh maktab o'quvchilarining Navoiy izdoshlari sifatida e'tirof etilishida ham o'ziga xos bog'liqlik bor. Bu o'quvchilar joriy o'quv yilida fan Olimpiadalarning viloyat bosqichida yuqori natijalarni qo'lga kiritganliklari uchun aynan Navoiy tavalludi bilan bog'liq bayram tadbirida taqdirlandilar. Ular orasida 6 nafar o'quvchi fan olimpiadasining respublika bosqichida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritgan. Ne sen o'xshab jahonda bir kishiga, ne qilgan ishing o'xshar el ishiga. Mazkur ma'rifiy tadbirda Alisher Navoiy shaxsi, uning boy adabiy ilmiy meros haqidagi fikrlar, sahna ko'rinishlari, g'azallardan namunalar ijro etildiki, bular go'yo ulug' mutafakkirni bugungi kunimizda biz avlodlar bilan yonma-yon ekanligini ko'rsatdi.